Misol, bir qarashda mana shunda hech qanaqa bir narsa yo'q. Negativga o'tkazsang ham hech narsani, misol, ko'rolmaysan. Mana bu yerda bir ko'z borda, lekin katta, гигантский odam bo'lishi mumkin emas-ku u yerda. И вообще яркость ini ko'tarsam, mana ayol прозрачный bo'lib qolyapti. Bu rasm tushgan odamlardan so'rash kerak. Mana ayol bormidi sizlar bilan rasm tushayotganda? Yo'q. Daha. Oh no! Oh my God. Bu normal emas, to'g'rimi? Normal odam rasmda yo'qolib qolmaydi. Qancha настройка sini o'ynatma. Save deymiz buni. Oh no, уже men ko'ryapman bu yerda, bolalar. Ko'rsataymi sizlarga ham? Mana. Ko'ryapsan, ko'ryapsanmi? Ha, ko'ryapman. Bekor ko'ryapman, ov. La, ko'rganim uchun meni yomon qiladi u, lekin ha. Lampochka o'zimiz qimirlayapti. Bila, o'zini o'zi qimirlayotgan narsalardan keyingi скример men uchun eng yomoni bo'lgan, travma berayotgan bo'lgan. Ayniqsa boya yashil xonada stol bo'ladi, o'zini o'zi qimirlaydi, oxirida ajina "Ha!" deb sakraydi.